Mana Nexia 2 bor. Bir qo'l haydalgan ideal holatda turibdi. Yangi mashina. Hop, yili 2016-yil. 1.6 motor, kondisioner gidravlikalari bor, super kondisioner. Hali benzinda, metan ham o'rnatilmagan. Yog'lar ideal. Aylanib ko'ramiz. Narxi 75 million so'm aytilyapti. Qaymoq svet mashina, Linglong balon qo'yilgan, yangi balon 4 ta. Ya Green Max ekan, uzr. Endi salonni ko'rsak. Salon super. Hop, saloni super. Mashina. Pol radnoy mashina. Shunday turgan mashina ekan. Hozir ko'ramiz-da probegin. 17000. 17400 km yurgan. 75 aytilishi. Kelishtiradi lekin. Puliga ham arziydi. Qay Denova? Denova. Savdo ham bo'ldi. Savdo bo'lgan. Variant bo'ladi menda. Faqat naqdga. Telefon nomerini ayting. 99. 99lik 711 43 44. Faqat naqdga sotiladi.